Shoir aka, siz qanday she'r yozasiz, deb aytadi ko'pchilar. Bir xillar bilan gaplashib qolgan vaqtimizga dardini aytadi. U dardini biz o'zimizga olib, keyin shuni qog'ozga chiqarib yozamiz. Haqiqatni zahri achchiq achchig'ay, achchig'idan zor yig'lama qarchig'ay. Dardginangga o'zim sherik o'rgilay, zulmatingni yoritgali sham yoqay. Umr alfoz, alfoz daryo oqqani, dunyo moli davlatmandga boqqani. Ko'rmadim hech qarilikda choqqani, hasratingdan labginamda uchchig'ay. Bir sen emas davroningni surmagan, ko'z ochig'u qalb ochig'ini ko'rmagan, yaxshi yomon kunda ham dard turmagan, ko'zim yoshga to'ldirding ey qurg'uray. Aytma boring bardoshginam yetmaydi, berar rizqing Alloh hech kamitmaydi, oh ne'mating tomog'imdan o'tmaydi, voy dodinga qani bo'lsam malhamay. Olsang senga azamatdan nasihat, har kim aytma ko'p aytganing besihat, xursand dushman xafa bo'ladi ulfat, zikr ayla shukrdan hech charchamay.